Ozod tahlilchi ozodlikning yangi rukni. Unda turli soha mutaxassislari, ekspertlar, publitsist, jurnalist va blogerlarning ozodlik o'quvchilari uchun yozgan tahliliy maqolalari e'lon qilib boriladi. Ozod tahlilchida shuningdek ozodlik formatida bo'lmagan luqmalar, sharhlar, chizgilarga, bir so'z bilan aytganda, mualliflarning kundalik voqea hodisalarga munosabatlari aks etgan matnlarga o'rin beriladi. Ozod tahlilchida e'lon qilingan material muallifi qarashlari ozodlik qarashlari ifodasi sifatida qabul qilinmasligi kerak. Londondagi Sharq va Afrika tadqiqotlari instituti tahlilchisi Alisher Ilhomovning ozod tahlilchiga yuborgan navbatdagi maqolasi bilan men Sadriddin Ashur tanishtiraman. Mahalla vazirligi yaroqlilik muddati tugagan amaldorlar uchun surgun joyidir. Mahalla deganda qo'ni-qo'shnilarning o'zini o'zi boshqaradigan jamoati tushuniladi. U bir paytlar hatto sho'rolar davrida ham shunaqa bo'lib, hech kim tergamas, tepadan har xil topshiriqlar bilan bezor qilmas edi. Lekin Karimov davriga kelib vaziyat o'zgardi. Nihoyat mahallaga ham son tegdi. O'zimizning o'zbekcha hayot tarzimiz, o'zbekcha demokratiya kurtagi deganday. Qaror ortidan qarorlar chiqarilib, tepadan tushayotgan topshiriqlarning keti uzilmay qoldi. Oqibatda mahalla mahalliy darajadagi politsiya davlati qo'lidagi o'yinchoqqa aylandi. Mabodo mahalla qo'mitalari mahalliy o'zini o'zi boshqarish idorasi bo'lsa, to'g'rirog'i unga shunaqa niqob kiydiriladigan bo'lsa, uning ustida turgan butun boshli vazirliklardan iborat byurokratik ustqurmaning nima keragi bor? Mahalla qo'mitasiga unaqa lavozim kerak, bunaqa lavozim kerak qabildagi ko'rsatmalarga balo bormi? Javob oddiy. Odamlarni paxta terimiga va ko'chalarni obodonlashtirishga ko'zlangan har xil hasharlarga kim haydab boradi? Shubhali kishilar ustidan idoralarga kim chaquv yozadi? Erlari xafa qilayotgan xotinlar ajrashmoqchi bo'lganda kim ularning tanobini tortib qo'yadi? Va nihoyat ushbu ustqurmaning yana bir sababi bor. Oliy rahbariyat rejasiga ko'ra tashkil etilgan vazirlik Karimov davrida yaroqlilik muddati tugagan amaldorlar uchun surgun joyi vazifasini o'tasa ajab emas. Chunki ularning o'ziga ham alohida nazorat kerak. Qisqasi, bu o'zbek paleolitining shuncha dinozavrlari yig'ilgan o'ziga xos kunstkamera ekani bilan ham qiziqdir.